Mana hurmatli kuzatuvchilar, First Serap Group. Tank, bu tank emas, bu vanna, bu sutni sovutadigan. O'sha mana Ermurod aka o'zlari qabul qog'ozini hozir Easy Control. Sutni sovutish uchun bu hozircha dayinzal ishga tushguncha sog'ilgan mollarni suti shunda saqlanib turadi. Hozir yoz bo'lganiga sutni saqlash ancha qiyin, aynib qolishi mumkin. O'shani turadi. Saqlash mana tankimiz. Mana bu kompressori. Bu vanna freonni ishlagan vanna. O'sha aylantiradigan parragini ochdilar. Mana bu vannamizni hozir sutini o'lchashga lineykasi ham bor. Demak, buni hozir sizlardan ko'ramiz. Bu shotkasi orqasiga dastasini qo'yib turib, ichini tozalash uchun foydalanadi. Mana bu tankatlar uchun haqida ma'lumotlari. Mana bu esa lineyka bo'yicha, atmetkalar bo'yicha qancha sut borligi. Ana lineykani o'zining joyiga qo'ydilar. Bu o'zini ključim bu, shuqa o'zini ključi endi agar ma'lum o'ziga kelib bo'lanadigan bo'lsa, spetsialni qopqoq bo'ladi temirdan. Ana o'sha ochib yechib kerak bo'ladi. Mana shuqadagi parrakka o'rnatildi, Ermurod aka bilan birga. Qanaqa gradusi? Sovuqmi, muzdaymi? Sakin oldi. Muzdaymi. Nechi gradus bera olsa? Oldimi? Mashina o'zi yetyaptida. Ha. Bizga 15 qilib berdim bo'ldi. 15 ta past bo'lsa bo'ladimi sizga? 15 ta past qaymoq olib bo'ldi. Qaymoq olinmaydi, to'g'ri qo'ydi. Ha, anaqangiz bor? Gamogenizatoringiz bormi? Sizga ham bor. Ha. To'g'rimi? Vaqtli ana sutni tankdan olib tank bitoch ko'rsatib olamiz aka. Mana sutimiz. Mana sutimiz tankimizdagi muzdek.